Zerikib qolmadilarmi? 600 mingga yangi Akfa nima deyapti? 600 mingga. Yangi arava 700 ming. Kraskalangan, чётко, 250 mingdan o'choqlar. 4 mingdan bankalar. 3 litrli bankalar 4 mingdan. 2 litrli 3 mingdan, 1 litrli 2 mingdan. Bir 4-5 qop bor mana shunaqa salafan qopda. Kelib olaverasizlar. O'tgan safar kelib olib ketishdi, ulgurishmayapti. Ulgurmayapmiz olib kelib berishga. Вытяжка miz mana, Indesit вытяжка miz mana. 400 ming so'mga berib yuboramiz. 1,5 million seyf. Mana ko'chadagi divanni anaqasi. Yotadi bu. Yotib bu ham karvot bo'ladi. Кухонный imiz 1 million. Bu yoqda mana bir qismi, mana bu ikkita qismi, naryoqda yana qolgan qismlari bor. Eshiklarimiz 150 mingdan, 250 mingdan ham bor eshiklarimiz. Mana 250 ming. 250 ming, hech qatiga hech narsa qilmagan. Mana eshiklarimiz 300 ming, qarang. Чётко bo'lib turibdi, oynali ikkita bundan. Купейный eshiklarimizdan 4 ta. Tepasiga ishlarni, ishlovlarni berib olsanglar, qanaqa endi yuradigan, g'ildirak yuradigan joylari bo'ladi. 250 mingdan beraveramiz. To'rttasini 1 millionga. Juda katta, mana qarang, 1,5 metr, 1.30 metr bitta eshik. 250 mingdan beraveramiz. Mana eshik yana 150 mingga eshik beraveramiz. Xo'p, narsalar ko'p. Mana кухонный 1, 2, 3, 4, 5, 6 bo'lak кухонный 1 million. Mana eshigimizni mana bunaqa defekti bor mana. Bitta shu teshigi bor. Mana qo'yilmagan, e'tibor bering. Qo'yilmagan eshik bitta teshigi borligi uchun teshigi bor eshigimizni borini 150 mingga berib yuboramiz. Qoyilmisizlar? Orqasi чётко. Orqasida teshigi yo'q. Oldida teshigi bor mana. 150 mingga. Kalti bilan замок lari ham 70 ming tursa kerak mana. Kalti bilan 150 mingga faqat obunachilar uchun. Obuna bo'lganinglar ko'rsatasizlar. Bo'lmasam 250 ming bu eshik. Manzilimiz Nurafshondan kelaverish. Холодильник 300 ming ishi bor faqat. 100 mingdan gilamchalar mana, gilamchalar. Mana вытяжка 50 mingga beraveramiz. 1,5 mingdan olib kelib beraveringlar makulatura. 1,5 mingdan olamiz. 3 mingdan temir olamiz, olib kelaveringlar. Yaxshi temirlar qimmatroq olib kelaveramiz. Manzilimiz Nurafshondan kelaverish mana, Nurafshondan kelib, Damas Nurafshondan kelyapti. Bu tomonimiz Piskent, xudo xolasa, kelib qolaverasizlar. Temir uylagan borib olib ketamiz. Yo'l kirasini ozgina chiqarib tashlaymiz. Uylagan borib olib ketamiz. Так, narsalar ko'p. Kelaveringlar, kelib qilib beramiz. 100 mingdan romlarimiz bor mana. 200 mingdan romlar beramiz obunachilarga mana. Hamma akalar ko'ryapti. 200 mingdan romlar mana. Bular ham 200 mingdan mana. Eshigimiz 1,5 million temir eshik. Kelaver, ikkita tapchanimiz bor mana. 900 ming, bittasi 800 ming. 3 ga 2,5, 3 ga 2. Kelaverasizlar.